Qani olaman endi buni man? Ha? Qani olaman buni man? To'ydichi? Ha, buni bitta yechish ham bitta muammo ekanda, yechgungacha mashina. Yashil turibdimi? Yashil turibdi. Bo'sh ekan. Bo'sh ekan. Aldashibdi bizani. Aldashibdi bizani. Zaten hammasini bir uchun norozi turib portlab ketmasin bizani. Ha. Manimcha bolalar bo'shadi manimcha. Va bo'sh ekan zani. Ichida bor lekin. Lekin. Yo'q, lekin manikida bor ekan lekin. Qani? Mana bitta nimadirlar turibdi-yu mana. Ichida nimadir borga o'xshayapti. Albastir ekan, shuki aldabdi aka bizani. Aldavoribdi. Mana aldabdi. Aldavoribdi. Ey jalla. Aldavoribdi. Ichi bo'm-bo'sh ekan. Bo'lmasam yengil. Yo, balki albastir tuflasa kerak-da. Albastir ko'pirish kerak-ku. Sen qaramiz, ko'piysini solmabdi albastir. Bitta. Ko'piydan ekan o'qilishayotgan ekanda. Aka, endi joyga qo'yib qo'yinglar endi buni. Ha, ichiga solib qo'yasiz endi. Aldashibdi. Foydasi yo'q narsa ekan, короче. Yo, real albastir chiqyapti mana.